Endilikda avtomobil sotib olgan fuqarolar o'z avtosanoatining 29 ta rasmiy dilerlari binolarida avtotransport vositalari uchun davlat raqamlarini olishlari mumkin. Joriy yilning 6-aprelidan ushbu maskanlarda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'linmalari xodimlari faoliyati tashkil etildi. 29 ta rasmiy dilerlar tomonidan tashkil etilgan avtosalonlarda davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati tomonidan davlat transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazilayotganligi boshqa rasmiy dilerlar tomonidan sotilgan mashinalarga ham tatbiq qilinadi. Ya'ni boshqa avtosalonlar tomonidan sotilgan avtomobillarning egalari kelib o'sha joylarimizda davlat ro'yxatdan o'tkazishlari mumkin. Onlayn shartnoma tuzilgan fuqarolar transport vositasini olish xohishini bildirganlari murojaat qilishadi. Murojaatga asosan rasmiy dilerning xodimlari maxsus ruxsatnoma berilgan transport vositasida ularni yashash uyiga borib olib keladi. Transport vositasi rasmiylashtirib bo'lingandan keyin ularga belgilangan tartibda davlat raqam belgisi va transport vositasining qayd etish guvohnomasi beriladi. Bahodir Shomurodov ham yaxshi niyatlar bilan avtomobil sotib oldi. Karantin davrida avtomashinaga qanday qilib davlat raqamini olaman yoki uyga qanday olib ketaman degan xavotir endi unga begona. Karantin davriga qaramasdan mana mashina xarid qilishda ancha qulayliklar yaratilibdi. Cobalt mashinasini xarid qildim. Xarid qilishda masalan mashina nomerini oformlash qilishda GAI xizmati, sug'urta xizmatlari shu yerda o'zi tashkil qilingan ekan. Bundan tashqari avtosalon xodimlari o'sha meni uyimga borib, olib kelib, oformlash qilib hammasini mana hozir nomeri nima qildik, rasmiylashtirdik GAI xizmati bilan birgalikda. Ana endi mashinamiz tayyor bo'ldi. Endi avtosalon xodimlari bilan birgalikda o'sha uyimga kuzatib qo'yishadi. Yana bir masala, karantin davrida sotib olingan avtotransport vositalari davlat ro'yxatidan o'tmasdan turaveradi degan gaplarga ishonib qolmang, chunki bu borada ma'muriy javobgarlik masalasi mavjud. 10 kun ichida davlat ro'yxatidan o'tkazmagan, ya'ni 6-apreldan boshlab rasmiy dilerlar tomonidan sotilgan avtotransport vositalarini 10 kun ichida davlat ro'yxatidan o'tkazmagan transport vositasining egalari O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy Javobgarlik to'g'risidagi kodeksining belgilangan moddalariga asosan javobgarlikka tortiladilar. Ma'lumot o'rnida Toshkent shahrida 3 ta, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarida 2 tadan avtosalonlarda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'linmalari xodimlari faoliyat ko'rsatmoqda.